Assalomu alaykum polvonlar va kurash muxlislari. Mana Samarqand viloyati Pastarg'am tuman Bobur mahalla Temurxo'ja qishlog'iga 13-aprelda kurash beriladi. Nasib chiroyli o'tsin deb xalqdan yig'inib, yuralardan 92-yil bolalar, 2002-yil bolalar qilyapti. Shulardan yig'inib toy, tuyalar, jonliqlar yiqqanmiz. Katta polvonlar kengizlar. Hammasi realni bo'ladi. 2 tuyamiz bor, 2 toy, 2 tona bor. Jonliqlarimiz ko'p, 30 sarka, 20 qo'chqor bor. Pul, rubl, dollarlar hammasi yetarli. Hech kim norozi bo'lmaydi. Kelganlar hammasini xursand qilib, nasibga jo'natamiz. Yana zotlar ko'payadi hali, olinyapti zotlar. Erta oldi shanba turibdi, shanba bozor kunlari yana zotlar keladi. Nasibga chiroyli qilib o'tkazamiz. Hech kim norozi bo'lib ketmaydi. Hammani xursand qilib, chiroyli qilib jo'natamiz. Bemalol kelaveringizlar. Izoqdagilar qo'ni ham bor 12-aprel kuni. 13-aprel kuni ertalab soat 7 da oshimiz bor. 11 gacha osh bo'ladi. 11 dan keyin kurash boshlanib, xudo xolasa kurash chiroyli o'tadi. Hammani taklif qilamiz. Mana kurash muxlislari, polvonlar, avtomobilimiz ham bor, realni. Hammasi yaxshi va chiroyli o'tadi. Kelganlarni xursand qilamiz. Bundan tashqari ham super tovoqlarimiz bor. Hech kim xafa bo'lmaydi. Kami 10 ta tovoq bo'ladi. Nasibcha kengizlar. Minib ketadigan mashina mana xudo xolasa, ishlari ham ideal qilingan, xudo xolasa mana ajoyib. Muxlislar, mana nasib bo'lsa mayda jonliqlarimiz, katta jonliqlar yerda ko'rsatdik. Endi yana qolgan echki qo'ylar ketaveradi. Jonliqlarimiz ko'p. Nasibsa udar bo'ladi, Temurxo'jani Bobur mahallasiga zo'r bo'ladi. Hamga zo'r bo'lib kelgan, bundan keyin zo'r bo'ladi. Nasibsa mana jonliqlar, to'y yana hali yana kelyapti, davom etadi. Shanba kuni bozorga hamma yerga olib keladi. Kiloga polvonlar. Bemalol norozi bo'lmaydi hech qachon. Zo'r bo'ladi polvonlar. Kiloga bemalol. Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax Kilorizda polvonlar bemalol. Kimizdan kiradiga. So'cha oshimiz, 10 qozon oshimiz bor. Mana bolalari ham bor, xudo xolasa ona bola qilib qo'yiladi.